Assalomu alaykum. Bugun sizler bilan Farg'ona viloyatida joylashgan Farg'ona Politexnik institutiga onlayn sayohat qilamiz. Bugungi kunda institutimiz muhandislik sohasi bo'yicha asosiy va xalqaro darajada bilim beradigan yetakchi oliy ta'lim muassasalaridan biriga aylandi. Oliygohimizda tajribali, malakali, ilmiy salohiyat yuqori bo'lgan 600 dan ziyod professor o'qituvchilar faoliyat yuritib kelmoqda. Ulardan 31 nafari fan doktori, professorlar va 170 nafari fan nomzodi dotsentlardir. Bugungi kunda oliygohimizda 15 mingdan ziyod aqlli, bilimli talabalar tahsil olib kelmoqda. Salkam 60 yillik tarixga ega bo'lgan Farg'ona Politexnika institutida bugungi kunda jami 7 ta fakultet faoliyat yuritmoqda. Shuningdek, 2023-2024 o'quv yili uchun bakalavriat kunduzgi ta'lim shaklida 65 ta, bakalavriat sirtqi ta'lim shaklida 25 ta hamda magistratura mutaxassisliklari bo'yicha 32 ta ta'lim yo'nalishlari mavjud. Biz mana hozirgi kunda respublikamizda eng yetakchi oliy o'quv yurtlaridan biriga aylangan Farg'ona Politexnika instituti 1967-yili mustaqil institut sifatida shakllangan. Ozgina tarixga agar nazar tashlaydigan bo'lsak, o'sha davrda ham, mana hozirgi kunda ham Farg'ona viloyati o'zini ishlab chiqarish quvvatlari, sanoat industriyasini rivojlanish darajasi bilan respublikada eng yetakchi viloyatlardan biri bo'lgan. O'nlab sanoat korxonalarining qurilishi Farg'ona shahrida mana shu bugungi biz ishlayotgan, mehnat qilayotgan oliy ta'lim dargohining ochilishiga asosiy sabab bo'lgan. Mana bugungi kunda mamlakatimizda olib borilayotgan ta'limga e'tibor, yuqori malakali, butun dunyo miqyosida raqobatbardosh, o'zini sohasini puxta egallagan kadrlar tayyorlash bo'yicha institutimiz erishgan yutuqlar hozir mana aql bovar qilmaydi hattoki. Talabalar soni bugungi kunda 15 mingdan oshdi. Bu talabalarga dars berayotgan professor o'qituvchilarning ilmiy salohiyati ko'tarildi. Men bir narsani aytishim kerak, biz mamlakatimiz uchun, mamlakatimiz rivoji uchun yuqori malakali kadrlar tayyorlashda o'qiyotgan talaba yoshlarimizda eng avvalo o'zini bo'lajak kasbiga mehrni tarbiyalashimiz kerak. Buning uchun o'qishga ularda qiziqishi kuchayishi kerak. Shuning uchun o'qishga bo'lgan motivatsiyasini yuksaltirish yo'lida professor o'qituvchilarimiz, mana institutimiz rahbari O'ktam Rahimovich Salom rahbarligida institutimizda juda ham ko'p shunaqangi yangi ishlar amalga oshirilyapti. Institutimizdagi ta'lim jarayoni va darsliklar xalqaro standartlarga asoslangan. Darslar faqat nazariya bilan cheklanib qolmasdan, talabalarning ilmiy tadqiqotlar olib borishi, ilmiy maqolalar yozishi hamda amaliyotga yo'naltirilgan. Talabalar o'z bilimlarini oshirish va mustahkamlash uchun institutning 332 mingdan ziyod kitob fondiga ega bo'lgan axborot resurs markazidan foydalanishlari mumkin. Ma'lumki, O'zbekiston yoshlar mamlakati. Davlatimizning siyosati har tomonlama yoshlarga qaratilayotgan va yoshlarni qo'llab-quvvatlashga e'tibor qaratilayotganini barchamiz guvohimiz. Jumladan, O'zbekiston Respublikasining yoshlarga oid davlat siyosatining asoslari to'g'risidagi qonunida yoshlarni huquqiy va ijtimoiy muhofaza qilish, iste'dodlarini qo'llab-quvvatlash masalalari qamrab olingan. Hozirgi kunda yoshlarga berilayotgan zamonaviy ta'lim-tarbiya yangi renessansning mustahkam poydevori bo'lsa, oliy ta'lim sohasidagi imkoniyatlar va islohotlar uning ustunidir. Quvonarli tomoni shundan iboratki, zamon talablari, ijtimoiy va iqtisodiy o'zgarishlar sharoitida bugungi yoshlarni talab va ehtiyojlarini o'rganib, ularga yangidan yangi imkoniyatlar va imtiyozlar eshigi ochib berilmoqda. Yana bir quvonarli tomoni shundaki, bugungi kunda ilm yo'lida ketayotgan talaba yoshlarimizni, yosh iqtidorlarimizni hozirgi kunda qo'llab-quvvatlash maqsadida magistratura va doktorantura bosqichlari uchun prezident stipendiyasining kvotasi 2 baravarga oshgani buning yaqqol misolidir. Shuni aytishim mumkinki, yuqorida ta'kidlaganimdek, mana shunday yaratilayotgan imkoniyatlar hozirgi kunda Farg'ona Politexnika institutida ham o'z aksini topgan. So'nggi yillarda oliygohimizda o'z faoliyatini yuritayotgan yosh kadrlarimizni 35%dan oshgan. Mana shu yillar mobaynida 7 nafar dekan, 19 nafar dekan o'rinbosarlari, 13 nafar bo'lim boshliqlari va 9 nafar kafedra mudirlari lavozimga tayinlandilar. Bu ham oliygohda yoshlar nafasini kengaytirishga xizmat qiladi. Men mana shunday imkoniyatlar yaratilayotgan oliygohda o'z faoliyatimni olib borayotganligimdan benihoya mamnunman.
Shuningdek, oliygohimizda 63 laboratoriya xonalari mavjud bo'lib, eng so'nggi zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan. Ushbu xonalarda talabalarimiz nazariy olgan bilimlarini amaliyotga tatbiq etib kelishmoqda. Laboratoriya jarayonlarida bizga notanish bo'lgan barcha laboratoriya jihozlari bilan tanishdik. Sohamizga oid bo'lgan barcha laboratoriyalar haqida tushunchaga ega bo'ldik. Men shunga aminmanki, kelajakda bu sohada ketadigan bo'lsam, shu yo'nalishni texnologiyalar bilan bemalol ishlashim mumkin, chunki men bu haqda ancha tushunchaga egaman va bilim ko'nikmalarim yetarli deb o'ylayman. 2022 yılda institutda ilmiy va innovatsion ishlab chiqarish hamda turli sohalarga xizmat ko'rsatish uchun mo'ljallangan jami 17 markaz faoliyati yo'lga qo'yildi. Markazlar bir paytning o'zida bir necha kafedra va spin-off korxonalarini qamrab oladi. Hozirda oliygoh boshqaruv strukturasida markazlar alohida o'rin egallagan bo'lib, bir vaqtning o'zida bir nechta kafedralardagi ilmiy tadqiqot ishlari, malakaviy amaliyot, tajribalar aynan mana shu markazlarning o'zida olib borilmoqda. Shuningdek, hozirda markazlar tarkibida 14 ta spin-off korxonalari mavjud bo'lib, shundan ikkitasi Farg'ona Politexnika instituti ta'sischiligida mas'uliyati cheklangan jamiyat sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. 2022 yili O'zbekistonda birinchilardan bo'lib Farg'ona Politexnika institutida ilmiy tadqiqot va o'quv ishlab chiqarish kompleksi o'z ish faoliyatini boshladi. O'quv ishlab chiqarish kompleksida 2 ta unitar korxona o'z ish faoliyatini amalga oshiradi. Birinchisi Ferpi Meshtexno unitar korxonasi, 100% Farg'ona Politexnika instituti ta'sischiligida Ferpi Range unitar korxonasi, u ham 100% Farg'ona Politexnika institutida ta'sischiligi asosida o'z ish faoliyatini boshlagan. Eng unitar korxonasi asosan loyihalash, laboratoriya va detallarni sinovdan o'tkazish uchun xizmat ko'rsatadi. Ferpi Meshtexno unitar korxonasi metallarga mexanik ishlov berish, ularni quyish amaliyotini shu jihatdan amalga oshiradi. Hozirgi kunda Ferpi Meshtexno unitar korxonasida zamonaviy quyish texnologiyasi joriy etilgan bo'lib, bu gazlashtirishga asoslangan quyish texnologiyasi yuqori aniqlikda yo yuqori sifatga ega mahsulotlarni quyma usulda olishga erishilyapti. Hozirda korxonada RCM suv nasoslarini lokalizatsiya qilish ishlari amalga oshirib bo'lindi va quyib buyurtmachiga yetkazib berilmoqda. Undan tashqari o'sha mexanik ishlov berish sexida barcha turdagi quyish, shtamp yordamida olish, plastmassani bosim ostida quyish, chugun quyish uchun maxsus qoliplar ishlab chiqarilyapti. Bugungi kunda institutimiz ko'plab chet elning nufuzli oliygohlari bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan. AQSh, Italiya, Fransiya, Germaniya, Koreya, Yaponiya, Rossiya Federatsiyasi, Latviya, Portugaliya, Misr Arab Respublikasi, Buyuk Britaniya kabi davlatlarning tajribali va malakali professor o'qituvchilari, soha mutaxassislari Farg'ona Politexnika institutidagi ta'lim jarayoniga jalb etilgan va ular hozirgi kunda talabalarimizga saboq berib kelishmoqda. Последние годы в нашей республике проводятся реформы в сфере высшего образования. Результаты реформ наглядно видны в нашем вузе. Институт добился значительных результатов в направлении международного сотрудничества в целях подготовки конкурентоспособных, высококвалифицированных кадров, способных работать на международном уровне. Налажены сотрудничество с зарубежными вузами более 100, а также более 20 международными организациями. Вместе с этим реализуется совместная образовательная программа с 3 зарубежными вузами. Кроме того, в учебный процесс привлечены зарубежные опытные специалисты, преподаватели из таких стран, как Великобритания, Соединенные Штаты Америки, Кореи, Японии, Германии, Франции, Италии, Португалии, а также с России и Египта. Quvonarlisi shundaki, amalga oshirilayotgan tizimli ishlar natijasida joriy yilning o'zidayoq Farg'ona Politexnika instituti Times Higher Education tashkilotining The Impact Ranking va World University Rankings 2022 xalqaro reytingidan o'rin egalladi. Bu esa barcha professor, o'qituvchilar va talabalar qalbida o'zgacha faxr tuyg'usini uyg'otdi.
Mana azizlar, sayohatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Kelajakda ushbu oliygohdan ajdodlarimiz singari yetuk mutafakkirlar yetishib chiqishiga ishonamiz. Farg'ona Politexnika instituti, yorqin kelajagingiz poydevori.